Tushunasizmi? Men har doim o'rtaga pulni qo'yaman. Menga 10 ming dollar bering deyman. Hazilona tarzda javob beraman. Agar meni gapimga qarab ish qiladigan bo'lsangiz, menga 10 ming dollar bering deyman. Siz mana oldimga o'zingiz oyog'ingizda yurib kelyapsiz. Ya'ni sog'lom ravishda biz shunday insonlar bilan ishlaymizki, sog'lom insonlar bilan. Qaysi ma'nodaki biz shifokorlarimiz bizga shikoyat etib kelishadi. Men o'zimni biznesmen deb hisoblamayman. Oldimga kelganini ishini taqillatib, qulog'iga shirin-shirin bir chiroyli gaplarni gapirib turib, haligi operatsiyaga duch kelganini olurmayman. Yo'q, menga shikoyat etib kelishadi. Men biznesmen emasman. Ana endi savol beraman. Birorta joyimizdan qon ketyapti. Qon to'xtatish kerakmi? Kerak. Shamolladik. Davolanish kerakmi? Kerak. Avjiga chiqib ketib qolmaslik uchun, ha? Appenditsit bo'lib qoldingiz. Qildirishingiz kerakmi? Kerak. Tushunasizmi? Yuragingizda klapan yechish mumkinligi bor. Kerakmi? Kerak. Ya'ni bu qovoqlaringiz sizni hayotingiz uchun xavf tug'diradigan narsa emas aslida. Tushunasiz? Sizga hayotingizda diskomfortni uyg'otyapti. Men har doim aytaman-da, qovog'ingizni oldirsangiz ham, oldirmasangiz ham Alloh bergan umrni ko'rasiz. Nima farqi bor? Sizga xalaqit qilayotgan bo'lsa, o'zingizga sharoit tug'dirib umr kechiryapsiz yoki bo'lmasa sizga xalaqit qilayotgan bo'lsa, o'sha diskomfort bilan o'sha umrni kechiryapsiz. To'g'ri? Ya'ni sizni hayotingizni hech qanaqangi qisqartirib qo'ymaydi. Shuning uchun kerakmi emas, to'g'ri savol qanaqa bo'ladi? Operatsiya qildirsa bo'ladimi? Ya'ni bo'ladimi deganda, mana kechagi kunda bitta bir inson, ayol keldilar, opam. Hop. Uncha ko'p emas-da, ko'rsatma. Qachonlardir operatsiya qildirgan ekanlar, yana operatsiya qildirmoqchi ekanlar. Men aytaman, opa yurib turing. Sarflaydigan, pulingizga arzimaydigan o'zgarish bo'ladi. Tushunasizmi? Men har doim o'rtaga pulni qo'yaman. Aytaylik, mana skitkasiz operatsiyangiz narxi 4 million so'm. 4 million so'mga arziydimi, arzimaydimi operatsiya qilish? Ya'ni o'zingiz uchun sarflayotgan pulga, tushunasizmi? Men o'shani har doim o'rtaga qo'yaman. 4 million so'm bu kimnidir 2 oylik ish haqqisida. Men shunaqa fikrlayman. Tushunasiz? Bir xillarda arzimaydi shu narsa. Yurib turing deyman. Ya'ni qilsa bo'ladimi deganga mana shunaqa javob berishim mumkin. Sizda ortiqcha terlaringiz bor, qilsa bo'ladi. Ya'ni o'zgarishga, hali sizga tushayotgan og'irliklardan bartaraf qilishga arziydi. Ana shu. Lekin kerakmi degan bo'lsa, hammaga bir savol, kerak emas. Yana ham sodda qilib tushuntiraman. Agar men gapimga qarab ish qiladigan bo'lsam, men stulni olishim kerak-da, shu ishing tagida borib o'tirishim kerak. O'tgan ketganga qarab turib, "Opa, mana bunaqa joyingiz, mana bunaqa bo'lib qopti. Yuring operatsiya qilish kerak. Aka, mana bunaqa joyingiz, mana bunaqa bo'lib qopti. Yuring operatsiya qilish kerak." Tushunasizmi? Men qanaqa fikrlayman va nimani targ'ib qilaman? Mana shu.